Tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish va uni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan farmon va qarorlar qonun hujjatlari qabul qilinmayapti. Qayd etish kerakki, yoshlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash borasida imkoniyatlarni yanada kengaytirish va bandlikni ta'minlashning yangi mexanizmlari tatbiq qilinmoqda. Muzrobot tuman 2 sektor rahbarining tashabbusi bilan tuman prokuraturasi, tuman bandligiga ko'maklashish markazi, tumandagi mahalla fuqarolar yig'inlari va boshqa mutasaddi tashkilotlari bilan hamkorlikda mehnat yarmarkasi o'tkazildi. Mehnat yarmarkasi xotin-qizlar va yoshlarni tadbirkorlikka jalb qilish, ularning bandligini ta'minlash hamda iqtisodiy qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil etildi. O'tkazilgan mehnat yarmarkasida tumandagi 87 ta tashkilot va korxonalardan jami 762 ta bo'sh ish o'rinlari taklif etildi. Mehnat yarmarkasiga 122 nafar ish so'rab kelgan fuqarolardan 58 nafari ish bilan ta'minlanib, ularning 24 nafari ayollar daftari va 8 nafari esa yoshlar daftarida ro'yxatda turgan fuqarolarni tashkil qiladi. Shu Muzrobot tuman yo'llaridan foydalanish unitar korxonasiga ishga qabul qilingan munosabat bilan yerga chaqirishdi meni. Bu yerga ishga qabul qilishimdan juda ham xursandman. Menga avvalan bor shu Muzrobot tuman ahvol bandlik ko'maklashish markazi juda katta yordam berdi. Shu ishsiz yurgan edim, ish qidirib yurgandim. Mana Xudoga shukr, hozir ish bilan ta'minladilar. Juda ham xursandman, boshim osmonga yetdi. Endi kelgusida vatanimizga kerakli bo'lgan shu ishlarda vatanimizga juda katta yordam berishga harakat qilaman. Bundan tashqari yana ko'plab ishlarga yordam berishga harakat qilaman. Shu aholi bandlik ko'maklash markaziga juda ham katta rahmat shu ish bilan ta'minlaganlar uchun. Shuningdek, sektor hududida yashovchi yoshlar va ayollar uchun tikuvchilik va boshqa yo'nalishlar bo'yicha ustoz shogird an'anasi asosida kasbga o'qitish o'quv kursi tashkil etilgan bo'lib, ushbu o'quv kursini yakunlagan 10 nafar ishsiz xotin-qizlarga faoliyat yuritishlari uchun tadbir davomida sertifikatlar taqdim etildi. Mesha sektorimizda ochilgan ustoz shogirdchilik yo'nalishida o'qib, bu yerda men milliy tikuvchilikni mustahkam o'rgandim. Sektor yordamida kredit olib, menga 5 ta mashinka olib berishdi. O'zimizning mahallamizda 5 ta fuqaroni ish bilan ta'minladim. Bundan tashqari Agrobank aksiyadorlik tijorat banki Muzrobot filiali tomonidan 16 nafar tadbirkorlar, xotin-qizlar va yoshlarga 550 million so'm kredit mablag'lari tashkil etilgan tadbirning o'zida rasmiylashtirildi. Navbatdagi mehnat yarmarkamiz tuman prokuraturasining tashabbusi bilan 2 sektor hududida o'tkazildi. Bu kabi tadbirlar o'sha sektor rahbarlari tasdiqlangan grafik asosida navbatma-navbat har oyda 2 marta o'tkazilib kelmoqda. Xususan 2 sektor hududida faoliyat yuritib kelayotgan avtoxizmat ta'mir mas'uliyati cheklangan jamiyatiga Agrobank aksiyadorlik tijorat banki Muzrobot filialidan tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida 245 million so'm kredit mablag'lari hududda avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatishni rivojlantirish uchun ajratilishi ta'minlandi. Natijada mazkur mas'uliyati cheklangan jamiyatiga 2 sektor hududida yashovchi 8 nafar yoshlarni ishga joylashtirilishi ta'minlanib, ushbu yoshlarning 4 nafari yoshlar daftarida ro'yxatga turgan fuqarolarni tashkil etishi bilan ahamiyatlidir. Bundan tashqari Agrobank aksiyadorlik tijorat banki Muzrobot filialidan tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida 30 million so'm kredit mablag'lari yakka tartibdagi tadbirkor Tilovov Olimjonga ajratilishi ta'minlanib, 2 sektor hududidagi Muzrobot Darvoza mahallasi hududida hunarmandchilik, xususan mebel ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish tashkil etildi. Hamda 6 ish o'rinlari yaratildi. Shundan bir nafari yoshlar daftariga kiritilgan bo'lib, doimiy ish bilan ta'minlandi. Xuddi shunday 30 million so'm kredit mablag'lari Agrobank aksiyadorlik tijorat banki Muzrobot filialidan tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida ushbu mahalladagi yakka tartibdagi tadbirkor Normurodov Sherzodga ajratilishi ta'minlandi va avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yishni rejalashtirgan tadbirkor 2 ta ish o'rinlari yaratib, sektor hududidagi yoshlar doimiy ish bilan ta'minlanishini aytmoqda. Bu kabi mehnat yarmarkalari hududlardagi ishsiz yoshlarning o'zlariga munosib ish o'rinlarini topishlari bilan katta ahamiyatga ega. Thank you.